bochka mumkin emas aka, nimagaki davleniyasi ko'tarilib ketgan. Bu akamiz bochkadan chiqib, mana oyoqlari qattiq og'riydi. Mana oyoqlariga qo'yganmiz. Bundan tashqari videoni davomiga aytib o'taman, birodlar. Nimaga foydasi bor, hijobani nimasi ziyoni bor? Ko'p kishi savol beradi, shu pulni ichiga nima kiradi? Kimlarga mumkin, kimlarga mumkin emas? Bochkani aytib o'taman, nima foydalari bor, nima ziyoni bor, kimga mumkin, kimga emas? Hammasini o'z videoni davomiga aytib o'tamiz, ketdik biz. Bochka ichiga par, suv emas, ko'p kishi deydiki, suvmi ichiga nima buni ichiga deydi. Ichiga par, o'tlik fitotravi deydi. Har xil giyohliklar bilan par chiqadi. Badanga yaxshi foydasi bor, yumshatadi, qotib qolgan mushaklarni yumshatadi. Bu tayyorlaydi hijama uchun, keyin massaj qilib hijama qilish foydasi yaxshiroq bo'ladi. Kimda davleniyasi ko'p baland bo'lsa, bochka mumkin emas, hijama mumkin. O'z darsini aytib o'tamiz, birodlar. Ketdik. Ana har bitta odamga yangi sachoq beramiz o'zimiz. Xohlasangiz o'zingizni olib kelasiz. Tapchika ham bor, tapchika ham beramiz. Xohlasangiz o'zingizni olib keling. Bochkadan har bitta odam o'tirib turgandan keyin mana bunaqa 6% lik pH bilan obrabotka qilamiz. Har odamdan keyin har bir kishi kirib chiqqanda polilos ichini tozalaymiz. Yaxshi qilib. Ana bundan tashqari hijama qil, bundan keyin hijama qilsangiz massaj bo'ladi. Mana bunaqa yangi nabor banka beramiz. Mana bunaqa ismlaringizni otingizni yozamiz. Mana nabor yangi. Buni ham obrabotka qilib, bu ham bochka ham, bu ham massaji ham, massajni ham o'zi ko'rsatamiz. Hammasi o'sha 2500 ning ichiga kirgan. Bu hammasi ichiga, bitta protseduraning ichiga. Mana bochkadan keyin 3 xil massaj bo'ladi. Mana bu bir xili apparat bilan uradi. Apparatdan keyin shu terni dezinfeksiya qilamizda, nima, spirt bilan obrabotka qilamiz badan toza bo'lish uchun. Marhamat. Mana spirt bilan tozalayapti. Tozalaydi, bankalarni ham spirt bilan tozalaydi, hammani spirt bilan birinchi tozalab, keyin hijob massajni boshlaydi, qo'llik massajni. Osto bu baqa massaj boshlanayotganigacha aka aka tugat. Bitta akaga bitta savol beraylik. Bu akamiz bitta savol beraylik. Akam davleniyasi ko'tarilgan edi. O'sha uchun bochkaga kirmadi. Faqat hijama qildik, mana boshiga qo'ydik bitta, yelkalariga. Aka bitta turasizmi, o'sha belingizni ko'rsatay. Bitta burlasin aka. Mana akamizni belga qo'ydik, mana boshlariga ham qo'yganmiz, mana tochkada turibdi. Mana bag'da. Aka siz mana davleniyasi bilan keldingiz, boshingiz og'riydi, aka nima sezdingiz? Bitta to'g'risini, be hech nima, prosta ayting aka. Yaxshi bo'lib qoldim. Ko'zlarim ochilib, ochildimi ko'zingiz? Ha, og'ir bosib kelganda hamma yerim og'ri. O'z qo'ymoqda. Yangi tug'ilganday. Xush kelibsiz aka. Rahmat aka. Mana ketdik, davom massaj. Bochkadan keyin aytib o'taman, aka davleniyasi bor edi, o'sha uchun bochka kirmagan, be bochka qildik. Mana bu apparatli massajdan keyin mana shunaqa qo'llik massaj ketadi. Qo'llik massajdan keyin vakuumni ketadi, unisini ham ko'rsatamiz o'zi. Mana ruchnoy massaj tugadi, ko'lingizni qip-qizil bo'ldi, badan tayyor bo'ldi-da hijama uchun. Undan oldin, hijamadan oldin bitta vakuumli massaj qiladi, mana o'sha banka tortib terni tayyorlaydi-da. Qonni yumshoqtib, mazza qilib, aka mazza qilyapti-da. Undan keyin bankalarni qo'yadi, bankalardan keyin dalishini ko'rsatamiz o'zi. Massajdan keyin birodlar, mana bunda banka qo'yiladi. Banka qo'ygandan keyin mana kichkina-kichkina tochka-tochka urib hijama qilinadi. Mana ko'ryapsizlarmi? Kichkina-kichkina kelar, u sezmaysiz ham, nima? Choqqanday. Kamar choqqanday. Bankani qo'yiladi, mana shunday qon yig'iladi. Bu qon terdi tagidagi qon. Davomi qana gaplar bor, u davomini o'z videodan keyin bu hijamani oxiriga yana aytib o'taman, xudo xohlasa.
Görüyorsun kanı yığılı yaptı. Çık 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 çık. Hicamamız okulga yeti yaptı. Kimge mümkünmez hicama kılış. Kimde davlenesi cüda pas yuradı. Gemoglobin yani ki konu vraç aitken ki konu kan bölgen. Una qamas ki kichkinaligimizga ham uyga aytadi, qoning kam, qoning kam, una qaymas. Vrach aytgan bo'lsa-ki, niski gemoglobin qoning kam bo'lgan. Kim saxirni diabet katta bo'lib o'tib ketgan, biron joyini kesib qolsa, yopilmaydi-da, o'sha kesgan joyi qon ketaveradi, o'yi bilan yaralari yopilmaydi. Shu odamlarga mumkin emas, ya'ni ayollardan homilador ayollarga mumkin emas ki jamoa qilish. Tur nima? Qolgan hammaga mumkin. Foydasi nima uchun deyishadi? Ko'p telefon qilib nima hijama nima bu nima foyda qiladi deydi. Kal taqib aytib o'taman, hijama 80% odamni kasalliklariga foyda beradi. Nek muhojirlikga shaqa yurgan akalar, ishga ishlab yurgan akalar ko'p odamlar nima muammo bilan kelishadi. Ko'pini bel og'rig'i bor, yelkalari og'riydi, bosh og'rig'i bor. Ayoqlar mana asl bina tizzadan pastlari deydiki uyushib og'rib ketadi kechasi ishdan keyin deydi. Shularga yaxshi zo'r foyda beradi. Bir borda xudo xohlasa o'sha kelsak bir protseduraga o'sha muammolaringiz ancha yengil bo'lib ketadi. Bundan tashqari davleniyam videoni boshida o'rtasida ko'rdingiz, aka davleniy bilan keldi, qani o'sha bir borga yengil bo'lib ketganini o'zi aytdi o'zini gaplari bilan. Osha uchun akalar, biz metro akademikskiyga, biz Moskva shahri metro akademikskiyga biz nomerlarni qo'yamiz, yozib qo'yamiz nomerlarni. Hijama kerak bo'lsa, biron joy og'risa, prosta konsultatsiya so'rashmi, prosta so'ralmoqchi bo'lsangiz, aytsangiz, nomerga telefon qilsangiz, hammasini aytib beramiz. Hammalaringa sog'lik, salomatlik, kuch talab qilaman, ishlaringa omad. Assalomu alaykum.